Toshkent metropoliteni har kuni soat 5:00 da yo'lovchilarga o'z eshiklarini ochadi. Metro bekatlaridagi kirish va chiqish eshiklaridan to'g'ri foydalanish tartibini bilasizmi? Ushbu eshiklardan foydalanishda asosiy qoidalarga amal qilish lozim. Bu haqda bugungi lavhamiz orqali ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Metroga kirganda birinchi bo'lib bekatning kirish va chiqish eshiklariga duch kelasiz. Eslatib o'tamiz, har bir metro bekatida ikkitadan, ba'zi bekatlarda esa bittadan vestibul yo'lovchilarga xizmat ko'rsatadi. Har bir vestibulda alohida kirish va chiqish eshiklari mavjud bo'lib, ular maxsus yozuvlar bilan belgilab qo'yilgan. Bekatlarga kirayotganingizda ushbu yozuvlar hamda ko'rsatkichlarga ahamiyat berishingiz lozim. Jumladan bekatlardagi kirish va chiqish eshiklari qalin shishadan ishlangan bo'lib, uzunligi 2200 mm, kengligi 800 mm, qalinligi esa 65 mm ni tashkil etadi. Ushbu eshiklarning o'ziga xosligi shundaki, ular har ikki yon tarafga ham, ya'ni 180 gradus darajada ham ochiladi. Metro bekatlaridagi eshiklardan foydalanayotganingizda e'tiborli bo'ling. Sizdan oldin harakatlanayotgan yo'lovchining beparvoligi tufayli eshiklarning kuchli bosimda yopilishi oqibatida shikastlanishingiz mumkin. O'z navbatida, o'zingizdan keyin ham ortingizdan kelayotgan yo'lovchilarning xavfsizligi uchun eshiklarni ehtiyotkorlik bilan qo'yib yuboring. Shuningdek, metrodan foydalanuvchi yo'lovchilardan bolali, nogiron va yoshi katta yo'lovchilarga eshiklarni ochishda yordam berishlarini so'raymiz. Bekatlardagi kirish va chiqish eshiklaridan to'g'ri foydalanish qoidalariga amal qilish nafaqat sizning, balki boshqa yo'lovchilarning o'z manzillariga sog'-salomat yetib olishlariga zamin yaratadi. Metro va qoida loyihamizni kuzatib boring. Biz esa metroda xavfsiz harakatlanishda kerak bo'ladigan asosiy tartib-qoidalar bilan sizlarni tanishtirishda davom etamiz.